Xabaringiz bor, Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida 26 fevral kuni xotin-qizlarning muammolarini hal qilish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari muhokamasi yuzasidan selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda ayollarni ish bilan ta'minlash, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularga tibbiy va psixologik yordam qamrovini kengaytirish, oilaviy ajralishlarning oldini olish choralari muhokama qilindi. Ayni shu maqsadda shahrimizda ham ayollar va ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi vakillari uchun sayyor tibbiy ko'rik amalga oshirilmoqda. Navbatdagi tibbiy ko'rik Sofi Olloyor mahallasida tashkil etildi. Mana bugungi kunda o'sha ikkinchi sektorimizda ayollar daftariga kiritilgan eng ko'p mahallamiz Sofi Olloyor mahallasi bo'lib, o'sha toifamiz ichidan o'sha tibbiy ko'rik masalalarida nogironligi bo'lgan shaxslar yashovchi uylar, Kitve 9A, Kitve 9B xonadonlarda yashovchi aholi, ayniqsa ayollarimiz uchun tibbiy ko'riklar tashkillashtirilgan 10 yo'nalish bo'yicha. Ushbu tibbiy ko'riklardan maqsadimiz xotin-qizlarimizni, ayollarimizni salomatligini mustahkamlash, kasalliklarning oldini olish va tez o'sha kasalliklar aniqlangan kasalliklarni bartaraf etish maqsadida tashkil etildi. 51 ta mahallalardan 24 ta mahallalarda tibbiyot birlashmasi xodimlari tomonidan ayollar daftariga kirgan, yoshlar daftariga kirgan va temir daftariga kirgan oilalarni tibbiy ko'rigini tashkil, tibbiy ko'riklar tashkillashtirilib, ularning salomatliklarini mustahkamlash, kasalliklarning oldini olish maqsadida tibbiy ko'riklar tashkillashtirildi. Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan respublika bo'ylab o'tkazilayotgan mazkur ko'riklarda malakali mutaxassislar ishtiroki ta'minlanmoqda. Xususan, shahrimizdagi tibbiy ko'riklarda respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi hamda viloyat ko'z kasalliklari shifoxonasidan malakali tibbiyot xodimlari aholini qabul qilmoqda. Aholini 100% xatlovdan o'tkazib chiqdi tibbiyot hamshiralar, vrachlar birgalikda. Xatlovda antropometriya o'lchovlari qilib chiqildi, ya'ni bo'yi, vazni, tana vazni indeksi chiqarilib, uni asosida aholini 4 guruhga bo'lib olindi. 1-guruh, 2-guruh, 3-4 guruh. 3-4 guruhga kirgan aholi, ya'ni dispanser nazoratidagi aholini biz endi rejalashtirdik tibbiy ko'rikdan o'tkazishga. To'rt mutaxassislar hammasi quloq burun tomoq vrachlari, jarroh vrachimiz, ko'z vrach, ginekolog, hamma tor mutaxassislar kelishgan. Fluorografiya mashinamiz ham bor, UZI apparatimiz, diagnostik vositalar, EKG hammasi mavjud. Sofi Olloyor mahallasida 100 oshiq aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazishni rejalashtirganmiz. Bunday tibbiy ko'rik 2021 yil davomida hamma mahallada mahallabay kesimida o'tkazilish rejalashtirilgan. Shahrimizda tibbiy himoyaga muhtoj ayollar 396 nafarni tashkil etadi. Ayni kunlarda ular bilan ham tizimli tadbirlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Xususan, mazkur tibbiy ko'rik orqali nafaqat ayollar, balki mahalla ahlining salomatligini mustahkamlash masalasiga e'tibor qaratilgan. Juda yaxshi, hamma vrachlar keldi. Mana rentgenga tushirdi samiglarni, EKG qilishdi. Hozir o'ziga tushamiz. Kelganlari yaxshi bo'ldi. Analiz topshirdik. Hamma yo'nalishlarda qarashyapti. Hammasi bor, mutaxassislar. Mana endokrinolog kutyapmiz, hozir kelib qoladi. Terapevtga uchrashdim, kardiolog ko'rdi. EKG'ga naprina berdi, EKG'ga tushdim. Endi xudo xolasa o'zini kutyapman. Oshqozon osti bezimda azroq muammom bor edi, o'zini kutyapman. Borib, o'chirtga turib qiynalgandan juda yaxshi bo'ldi. Mana men borishimga sharoitim yo'q edi, mana shu yerda o'tkazishyapti. Imkoniyat qilibdi, mana rahmat, sharoitlari yaxshi. Hammasiga rahmat. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida ana shu tartibda fuqarolarning tibbiy ko'rigini tashkil etish, kasalliklarni erta aniqlash va uning oldini olish imkonini beradi.